Bilasizmi, siz kasal emassiz. Siz juda yaxshi qo'rqa olasiz xolos. MRTlarga pul sarflashni, yangi tonometrlar sotib olishni bas qiling. Agar kardiolog va nevropatolog sizga hammasi joyida deb uyingizga jo'natgan bo'lsa, haqiqatni qabul qilish vaqti keldi. Sizning tanangiz sog'lom. Sizning haqiqiy dushmaningiz sizning boshingiz ichida. Eslab qoling. Yuragingiz tez urishi, havo yetmayotgandek bo'lishi, oyoq qo'llaringiz bo'shashi, atrof dunyo noto'g'ridek tuyulishi bu o'lim alomatlari emas. Bu adrenalin bo'roni. Sizning asab tizimingiz faqat qo'rqqan miyangiz buyrug'ini bajaryapti. Ya'ni qoching yoki kurashing deb. Sizning a'zolaringiz sog'lom va nuqta. Sizning azobingizning asl sababi nima? Siz noto'g'ri fikrlash tuzog'iga tushib qolgansiz. Siz har kuni o'z qo'rquvingizni o'zingiz oziqlantiryapsiz. Qanday qilib? Miyangiz chiqarayotgan har bir qo'rqinchli fikrga ishonasiz, doim tanangizni tekshirasiz. Hozir qanday nafas olyapman? Nega yuragim sanchidi? Google yoki shifokorlar orqali tinmay tasdiq izlaysiz. Hozir sizga achchiq haqiqatni aytib bermoqchiman. Bolalik travmalarni kovlash hozirgi panika hujumini to'xtatmaydi. Dorilar faqat vaqtincha yordam beradi, ularni to'xtatsangiz hammasi yana qaytib keladi. Chunki miya oshqozon orqali emas, fikrlash orqali o'zgaradi. Siz qo'rquvni keltirib chiqarayotgan harakatlarni davom ettirar ekansiz, qo'rqishni to'xtata olmaysiz. Xo'sh, ozodlik qachon boshlanadi? Siz simptomlaringiz bilan kurashishni to'xtatganingizda va ularni xavfsiz signal sifatida qabul qilganingizda. Siz himoya xulqlaridan voz kechganingizda, ya'ni har 2 daqiqada puls tekshirish yo bo'lmasam qon bosimini tekshirish, bularni to'xtating. Siz qo'rqinchli fantaziyalarni real faktlar va mantiq bilan almashtirganingizda. Siz trevoga bilan kurashishingiz sari uni kuchaytirasiz. Sizga natija kerakmi? Sog'lom tanani davolashni bas qiling. Uni boshqarayotgan narsani o'zgartiring. Agarda sizga haqiqiy natija kerak bo'lsa, marhamat, murojaat qilishingiz mumkin.